vaqt shiddat bilan o'tayapti. Har bir kunimiz oldimizga yangi-yangi sinovlar qo'yyapti. Bugun biz tariximizdan ham shuhrat, ham saboq olishimiz kerak. Ham manfaat, ham reja olishimiz kerak. Buning uchun bir-birimizni hurmat qilishimiz kerak. Izzat qilishimiz kerak. E'tiborli bo'lishimiz kerak. To'rtta sektor rahbari har oyda bitta mahallani rivojlantirishga, odamlarni dunyoqarashini o'zgartirishga uy bay, mahalla bay yurish, izlanish, intilish, masalani yechish bilan harakat qilsak, o'shanda natija bo'ladi. Kim harakat qilsa, o'sha el, o'sha ko'cha, o'sha mahalla, o'sha rayon rivojlanib ketyapti. Nevaramizni bolalari ham bizda to'g'ri qaror qabul qilgan ekan. O'sha paytda sharoit yaratib qattiq qo'l bo'lgani uchun rahmat deyish uchun biz bugun qattiq qo'l bo'lib o'zimizni qiynab, uyqumizni chetga qo'yib, halovatimizni chetga qo'yib ishlash kerak. Yuragimiz bilan shunga kuch qudratimiz bilan yopishsak, men ishonaman, Surxondaryo o'zgaradi.